Sizlar bilan Big Gaming va bu mening videom. Bugungi videoda biz o'sha bilsanglar kerak. Ikkinchi videoni olamiz. Shop qurishida hozir o'zim shopimni yana ozgina yengiladim. Shuning uchun ko'rib o'tiraman. Qiynalib ketdim, qotyapti. U yaxshi, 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 yaxshi tekan chiqib olib. Mana bet yengiladim. Mana mana shop yozdim. Yaxshi. Sal xunuk turmayaptim. Mayli. U brat ham kelyaptilar, hop. Ambulatoriyada. Ambulatoriyada bo'ladi. Dedim-u. Takishini yopib qo'yamiz, so'ng to'pazamiz. Xo'p, endi mana bu narsa ilib chiqamiz. Buni mana bu olamiz. Bir sakson yetib qoladi degan umiddaman. Bir necha kunda tushadi. O'lib ketdi suv. Qo'yamiz endi betiga. Agar yetmasa yana bitta bor. Betga qo'ymaymiz. Ishgacha qo'ydik, bo'ldi. Ortib ham qoldi akalar. Mayli, bilan ko'rib magazin do'kon qurganimda kerak bo'ladi. Tak, endi boltamni qo'ydim. Qo'yaman. Tak. Kimlar bor ekan? Yung topaz bor ekanlar, titanus bor. Yaxshi. Shu ko'proq odam kirib ketdi. Tak, endi bu yerga narsalarni qo'yib chiqamiz. Birinchi bo'lib temirli. 3ta, 4ta joyga betga birinchisiga temir qo'yamiz. Yapalaka. Temir tosh va temir qo'yamiz. Yozamiz, bundoq qilamiz. 4ta narsa. Yana o'tirib oldim. Bundoq, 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 bundoq. Temir endi. Hali buni varpini qildirganim yo'q. Azoblanib ketdim akalar varpini qilaman deb. Hech so'rash esimdan chiqyapti-da. Bu betiga mana. Endi betiga olmosliklar nezaret qo'yamiz. Nezaret qimmat bo'lib ketmaydi, mayli, olmosdan qo'yaylik. Tejashim kerak man axir. 77 ga pulim bor ekan, olmos 1 million. Bir kelgan to'g'ri. Давай, let's go. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa mana. Yarmi bitdi. Betiga nima qo'ysam bo'ladi? Ovqat. Qo'limni ovqat bittasidan qo'yamiz. Tak, ovqatli kiramiz. Non. Olamiz. Yo'q, mana bu. Bir dona yetadi. Non ketadi. Go'sht olamiz. Bu go'shtni olamiz. 8 bo'lishi kerak jam akalar. Qo'ymaymiz. Oldik. Kartoshka olamiz, to'g'ri. Yana, yana, yana. Sabzi olamiz. 3, 4, 5 ta. 5 ta bo'ldi. 6 ta. 7 ta. 8 ta. Bularni qo'yib chiqaramiz endi uni sekin. Reja qilingan hammasi cho'tga qilib qo'yib qo'ydim. Yep, mana bu. Mana shuni ham qo'yib qo'ydik. Bo'ldi. Endi yana nima qo'ysak bo'ladi bu yerga? Ko'raylikda. Bosh qo'yamiz zo'r. Yo, bosh bo'lmaydi akalar. Bosh hamma ham ola oladi. Mob bloklam yo'q. Mana blokdan qo'ya qolaylik. Tak, bir dona olamiz. Akalar, to'rtta joyi topaylik. 1 2 3 4. Hozir takadan qo'yib chiqamiz. Qilich. Birinchi bo'lib bundan oldik. Oldik, endi bilan qo'yib chiqamiz. Uncha qiyin bo'lmadi. Telefonda kontent qolmi, shunga yarasha videoga like bosib qo'yamiz. Nekyonmi? Olaylik undan ko'ra. Narsa qolib ketibdi axir. Tak, temirli ekan. Bu esa bu. Bu yoqqa. Cho'tki. Bundan qo'yili o'zim kerak bo'ladi. Yorug' ham bo'pti. Endi betlarga nima qo'yib chiqsam bo'ladi? Xo'p. Ekan qo'yaymikan akalar? Yoki o'ylab ko'rish kerak. Tak, bu yerda nima bor? 3. Hop, bu yerda nechta? 1 2 3 4 ta joy bor ekan. 4 ta joyga shu yerdan eshik olamiz. Eshitamiz. Tamam, qayerdan oldim? 1 2 3 4 5 ta 5 ta 1 2 3 4 5 ta. Qaranglar, mana shuni olib tashlaymiz. Mana shuni. Mana shuni. Mayli, olaveraylik. Anti blok olib tashlaymiz. Mayli. Olaveraylik, keyin ko'ramiz. Chiroyli daraxtli eshikdan olish kerak. Xunuk bo'lgan bo'lmaydi. 3 4 ta bo'ldi. Ya'ni bitta eshik chiroylisi shu. Mana shu. Mayli. Cho'q, cho'q, sho'q, cho'k, cho'k mana. Okalar, magazinimiz, do'konimiz tayyor. Unda hammaga xayr. Videoni tugatsam ham bo'ladi. Hammaga xayr. Sizlar bilan Bek Gaming bo'ldi. Bu mening videom. Hammaga xayr. Sizlar bilan Bek Gaming.